Kiydi? Nima kiydi? Orqasidan cho'ntakda nimalarni kiydi? Nimalarni? Ay yo'q, qiz bilan o'g'il ana bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, xudolar kiydi. Yo'q, keldinglar xudo, zo'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo yaxshi. Bu mani nimalarim? Ana bu mana kichkina nima? Bunisi o'rtanchasi. Bu asrandi nima? Bir abad olmaganingizda xudo. Ha, hazil uzil yig'ishtiring. Maqsadi o'ting, maqsadi. Ha, endi xudojon, to'y ham mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz, biza yozib olishga kelardik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? Nima? Nima aytu? Corazón, la la la. Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing, ha. Keyin oti ana buncha nimasidan?